Uyquda shogirdin o'ylab yotgan kim? Oddiy muallim bu, oddiy muallim. Qadri bilinadi endi menga goh olis maktabimning o'sha beqasam. Navoiy-ku bizga ustozdir, biroq kimdir o'qitgandir Navoiyni ham. Shunday daholarga dars bergandir kim? Oddiy muallim-da, oddiy muallim. Tuproqdek xokisor bezovtajonlar, ammo qanoatda tog'dek ulug'vor, hatto Temurdayin sohib qironlar pirim deb etagin o'pgan zotlar bor. Qaysar Jahongirga yo'l ko'rsatgan kim? Oddiy muallim bu, oddiy muallim. Lekin hayotning nesh sanchiqlaridan, yiqilsa ko'targan qo'ltiqlaridan, otadek ezilgan g'ussaga bossa, boladek quvongan yutuqlaridan, uyquda shogirdin o'ylab yotgan kim? Oddiy muallim bu, oddiy muallim.